Mehmonlarımız ki gel, mehmonlarına müşahit kımaysalar, yoldan biriler. Cilovdan işleme, kamçı kurtarmaysan. Bloğunu tortuşun mümkün, lakin ortuşa gel söz kımaylar, baraka topuklar. Gayret kıyla bol bollar. Hazinamızga soyg'uslik o'lmasaka nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Mana shu maydonda kecha yakshanba kuni chiroyli to'y qilib berdi. Baraka topsin. Farzandlari katta bo'lsin. Davlatiga davlat qo'shilib, bu odamni butun xalqimiz duo qilyapti. Baraka topsin. Rahmat o'lmasaka bizga. Halim hayda. Hayda halim bolvon. Hayda. Halol. Halim polvon keldi shtobdan. Shtoblik Tursun brigadirni otlari bilan bir gilam 100 ming so'mga yakkalab keldi baraka top. Tursun akamizga rahmat. Solimingno. Halim polvon shtobdan Tursun brigadirni otlari bilan keldi. Üçüncü lavam kurtarıldı. Ha Farhod. Sarvar hayda, Sarvar. Siroj hayda. Siroj jilodo tushar bu tomoshabinlar ustiga haydama. Qo'y mehmonim bir kesin. G'ayrat qilsin Siroj polvon. Xazinamizga halol. Siroj polvon keldi. Xazinamizga qing'irlik. Dilmurod Mixaylov nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Siroj polvon keldi. Andaglik suyun reisni otlari bilan. Andaglik suyun akamizni otlari bilan. Siroj polvon keldi. Lider laqabli otlari bilan. G'ayrat ayda. Haloling bo'lsin G'ayrat polvon. Baraka top. Shtoblik G'ayrat polvon. Varashlik Abdurashmon Akula laqabli otlari bilan keldi. Bir gilam 100 ming so'mga baraka top. Gilam 100 mingdan haydanglar. Davlatga ana shunday yerga aylantirib taylaysizlar. Tomoshabinlar hammasi maza qilsin bugun. Abbos aka rahmat baraka toping. Yuz ming gilamdan hayda. Ulovlar ketdi polvonlar. Yuz ming gilam. Farhod tabriklaymiz. Otga yaxshi qara baraka top. Zamlabay desinlar traktorni 100 ming gilam 3 dan aloq taylanglar. Xazinamizga Qurvonchalik Usta Shonazar nomidan 100 ming so'm qaro qo'ydi. U odam Navoiy maydonchasida chiroyli to'y qilib berdi, baraka topsin. Ustoshon Nazarboyev nomidan Qo'rg'onchadan. Xazinamizga 100 ming so'm qaro keldi. Aylantirib taylang, tomoshabinlar chap tomonga ham, o'ng tomonga ham taylaysizlar. Xazinamizga
Vagashtilik, Kenja Rais nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat Kenja aka. Nasib bo'lsa 9-mart kuni mehmon tushasizlar. 10-mart kuni katta ko'pkari to'ylariga hammalaring taklif qilyapti. Kenja Rais nomidan 100 ming so'm qaro keldi Vagashtdan. Çek tasarıga dedim sana. Çek tasarıga dedim. Bugün yaşlı kumya öz sıralarını koşken aziz insanlar namlarını okuyumuz. Toybollarının babası Ölmez babam namıdan 9-5 milyon ötkü rakamızını dostları Özbeknova namıdan 10 milyon sum 20 ta gilam, 20 ta peşke, 15 ta ötük doske, servis 5 ta, hayda, halalın büsün. Yorkun polvon geldi Tegana'dan. Guslik, baba melik babamızın otları bilen. Guslik, baba melik hacı babamın otları bilen. Yorkun polvon geldi Tegana'dan. Hozir ana shuni yozib qo'ying, yo'q ana aka, aytirasiz. Bu xonalik. Trasini chekib olib turinglar, dalajon. 25 ta yo'l. 10 ta taka, 3 ta tana. Olurvom o'g'illari Faxr aka nomidan 1 toy. Jo'rabekni Jo'ralari nomidan 1 toy. Obid Kariya nomidan 1 toy. Davlat Samsashi nomidan 1 toy. Xazinamizga Qingirlik Abduxalbo nomidan. Qingirlik Abduxallaga nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Sherzod hayda. Hayda Sherzod. Hayda Jilodo, Jilodo. Ha barakatov, haloling bo'lsin. Sherzod polvon shtobdan. Xudo rahmatlik. Botir polvonni kenja o'g'li. Sherzod polvon teganalik Sulton akamizning otlari bilan keldi. Haloling bo'lsin. Baraka top Sherzodjon o'ynab kulib chop. Algarlik Sulton akam notlari bilan keldi. Hozir hozir 1 minut. Nechta ular bor yerda? 3 ta deylar. Gilam 100 mingdan hayda savot bo'lsan. Davlatbek baraka topinglar. 3 ta aylantirib taylar. Tinimsiz taylaysizlar. Hurmatli mana shu yerdagi aziz insonlar, hoji bo'larimiz, yosh keksa kishilar, ishon bo'lar mana ukamiz. Nizom akamning o'g'illari Abbosjon Kamangarondan 100 ming so'm qaro qo'yib 100 ming bir gilam qaro qo'yib rais bo elimdan duo olib bering Xudo Qo'chqor degan o'g'il bersin. Mana shu maydonga O'lmas bobomga o'xshab katta to'y qilib beraman deyapti. Amin. Allohu akbar niyatingiz. Islom Kariya nomidan 1 toy, Ravshan jiyanlari nomidan 1 qo'y, Rushan jiyanlari nomidan 1 qo'y, Ashur bobom o'g'illari Komil aka nomidan 1 taka, 1 tana. Mulla bobo o'g'illari Vosiy aka nomidan 1 taka, Ahmad Fermer Mirzo qishlovidan 1 tana, Obid Stiyanchik nomidan 1 qo'y, G'an aka nomidan 100 ming, Mo'min Fermer nomidan 100 ming, Hasan polvon nomidan 1 toy, Botir O'tkir akaning jo'ralari nomidan 500 ming,
Joniqul Rais Bozorkom nomidan 500 ming, Andakdan Suyun aka nomidan 200 ming, Kamangironlik Ahtam Rais nomidan 200 ming, Ahmad Rais o'g'li Jo'rabek nomidan 200 ming, To'yboylarning bobosi Safar aka nomidan 1 toy 1 tana, Umid Gaz nomidan 100 ming, Chorsham amaki amakilari nomidan 200 ming so'm. O'tkirjon o'g'li Shahzod nomidan 850 ming, Shitobdan Azizjon nomidan 100 ming, O'tkir o'g'li Nazarbek nomidan 1 toy, Vasiyaka nomidan, Vasaka o'g'li Sharifjon nomidan 850 ming, Siroshxon Ishonbo nomidan 850 ming, Kamangurondan Muzurab aka nomidan 500 ming, Shavkat Damas 100 ming so'm, Javlon Mebel nomidan 100 ming, Ulug'bek aka nomidan 100 ming, Halim aka o'g'li Isin nomidan 500 ming, Tolib Gazel nomidan 100 ming, Orziston nomidan 100 ming, Obidiston nomidan 100 ming, Hakim aka hamsiyalar nomidan 200 ming, Mulla Bahrombo nomidan 100 ming. Mumin Kamaz nomidan xazinamizga 100 ming so'm qaro keldi Qashqadaryodan. Sohib Hayda, Sohib Polvon Hayda. Qo'sh ham bir kesini, bu ham to'y berdiki Hayda, baraka top. Halol. Halol Sohib Polvonniki Qo'rg'onchidan. Shodimon o'g'illari Ilyos Kamaz nomidan 200 ming. G'ayrat Kamaz nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Rahmat xonadonlaringda to'y tomosha bo'lsin. G'urslik Davron Muhammad otlari bilan Sohib Polvon 100 ming bir gilamga yakkalab halollab keldi. Davron Muhammadga ham rahmat. Zo'rmi? Baraka top Sohib. Urg'unlik Najmi Rais nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Najmi Rais gilam Naski zavod raisi direktori. Chashmalik Namoz akamiz nomidan 200 ming so'm qaro keldi. Baraka top. Chashmalik Namoz aka nomidan 200 ming qaro keldi. Yakkalab kelasan. Kamangironlik Yusuf aka nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Yozib qo'y. Yosh bolalar tilishkadan tushasizlar, qishor bo'lib tomoshabinlar. Orqaga uloq o'tdimi, qishor bu. Tomoshabinlar chekiroqdan tomosha qilinglar. Ot kelib urishi mumkin, baraka topinglar, to'y yaxshi o'tsin. To'y chiroyli o'tsin. Vag'ashtilik Rashonboy nomidan 100 ming so'm. Vag'ashtilik Bektemirboy nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat, xonadonlarga yaxshi kunlar bo'lsin. Sho'ratboy nomidan 100 ming, Ravshan aka nomidan 100 ming. Bektemir aka nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Abbos Davaz nomidan xazinamizga 200 ming so'm qaro keldi. Rahmat Abbos aka. Ziyo Polvon nomidan xazinamizga 200 ming so'm qaro keldi. O'tgan yili mana shu maydonda chiroyli to'y berdi. Ziyo Polvonga ham rahmat. Bu maydonda chiroyli to'ylar ko'p bo'lgan. Xudo rahmatli Marnob akamiz chiroyli to'ylar qilib berdi. Shukr domla chiroyli to'ylar qilib berdi. Shunga o'xshash bir qancha to'ylar yaxshi o'tgan. Bugun ham nasibimizda chiroyli bo'ladi. Muxtor akamiz necha yillar to'y berdi mana shu yerda. Hammamiz guvoh bo'lganmiz. Yakkalay sanab salom. Ha. Halolim bo'lsin Abdusalom, baraka top. Uloqni bugun o'zi tayyorlaganda shu uchun ha deb keladi, qarang buni. Baraka top.
Mo'min kamazda oti bilan keldi. Uloqlar yengil. Mo'min kamazda oti bilan Abdusalom polvon keldi. Boraydigan uloqlar Utuk dostga 100 mingdan. Haydar. Utuk dostga 100 ming. Haydarlar polvonlar uloqlar ketdi. Xazinamizga o'slik Komil Hojibov nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Yozib qo'ying. O'slik Komil Hojibov nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Fozil aka nomidan 100 ming, Kamangarondan Hamdan bobo nomidan 200 ming so'm. Kamangaronlik Mavlon Hojibov nomidan 100 ming, Mulla Bahromboy nomidan 100 ming. Joni. Ergash bobo o'g'illari nomidan 100 ming. Xazinamizga Abdulla Zapchasi nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Abdulla Zapchas nomidan 100 ming qaro keldi. Birodali Qurbonali Hojibovni o'g'illari nomidan 100 ming. Qing'irlik Ibrohim aka nomidan 500 ming, Lutfullo Rahmon bobo o'g'illari 100 ming, Isom Ismat bobo o'g'illari 100 ming, Shitobdan Doston polvon nomidan 100 ming, Xushvoq Zapravchik nomidan 200 ming, Kamangaronlik Nuriddin aka nomidan 100 ming, Sayfullo Ali bobo o'g'illari nomidan halol 100 ming so'm. Azizjonlik halol. Etak Beshkapadan Azizjon bir gilam 100 ming so'mga yakka bog'lik G'ulom akani otlari bilan yakkalab halollab keldi. Baraka top. G'ulom akamizga ham rahmat. Sayfulla bobo o'g'illari Ali bobo nomidan 100 ming, Rajabali hoji bobo nomidan 100 ming, Murodqul Bug'aldir nomidan 100 ming, Ozod aka nomidan 100 ming, Fattoxon Ishonbov nomidan 100 ming, Xo'ja Ahrilbov Valibov choyxonasi nomidan 200 ming, Rofi nomidan 100 ming so'm qaro kelgan. Mana shu insonlar xonadonlarda mana shunday to'ylar, yaxshi kunlar nasib etgan bo'lsin. Qing'irlik Dilmurod Mixaylik nomidan 200 ming so'm qaro kelgan. Shavkat aka nazoratni kuchli qiling. G'afur Nosirovich nomidan Urgutdan 100 ming so'm qaro keldi. Rahmat G'afur aka. Nozim Hayda. Nozim Haydaysan. Hey. Chop. Chop. En Nozim polvon menadin kuydi chop. Ha. Dadabek nomidan 100 ming, Otabek nomidan 500 ming, Meroj aka Meroj Hojibov nomidan 100 ming, Kamol Sharof aka nomidan 100 ming, Umar aka nomidan 100 ming, Kamol bobo nomidan 100 ming, Sultan aka nomidan 100 ming, Soyg'uslik O'lmas aka nomidan 200 ming so'm, Saydali Samusachi nomidan 100 ming, Sherali Brigad nomidan 100 ming, Qur'on aka nomidan 100 ming, Kenjarayev nomidan Vag'ashdan 100 ming, Nizom aka bir gilam 500 ming, Mamatqul Nahalchi nomidan 200 ming. ...564... Damas egasi. Damas oldiga boring, o'g'rilar ushlangan. Tez boring. Nashali bo'lib kelayapti.
Qarshidan Mo'min Kamaz nomidan 100 ming, Norqul Kamaz nomidan 100 ming so'm qaror kelgan. 450 ming nima? 464 namoz egasi. Mashinani oldiga boring. Baraka topkunlar, mashin bilan o'ynashmanglar. Birovning yaxshi kuni yaxshi bo'lsin. Undan ko'ra Xudodan so'rab Ilohim meni mana shu yaxshi kunlarga yetkazsin deb Xudodan so'rang. Birovning mulkiga yomon qaramaslik kerak.